Yo'q, ovora bo'lmang, ketaman men. Qanday etib bir har kuni kelib qopsiz, go'sht bilan kartoshka qovuray? Yo'q, qo'shni kerak emas. O'tiring. Kartoshka bilan go'sht yemay yuribmanmi? Shu elakka keluvdim. Ozroqgina unim bordi, xamir qilib tashay dedim. Agar iloji bo'lsa bitta drujja ham bering. Sveje drujjangiz bormi? Ozgina oq tuzdan ham bering. Nonga borga sut qo'shsak bir yaxshi bo'ladi. Sut ham berasizmi? Unimini qo'yib ozgina oq unga qora un ham qo'shsak bir yaxshi non bo'ladi. Surpangiz ham bormi? Qo'shni undan ko'ra o'zim non yopib berib qo'ya qolay. Yo'q, sizni noningizga zardam qaynaydi. Undan ko'ra elak, sut, tuz, un, surpangizni berib turing. Hozir olib chiqib beraman. Ana shu karvatda bolaligimizda bir sakraydik. Qo'shni kirsiz ham sakrang, chiqing. Qo'shni bu qaynatami joyi? Yotib olganim yo'q-ku, qaynatangiz joy ketaman, yana yotadi. Elakdan chiqdingizmi? Qo'shni? Bu bizning elak-ku. Yo'q, kelin bo'lib tushgandan beri shu yelakni ishlatamiz. Meni elagim, yaqinda qaynanangiz olib ketdi. Mana qiyshaygan joyi, erim boshimga bir urdi, qiyshayib ketdi. Men o'zimni narsamni o'zim taniyman-ku. Menga zararmi sizga tuhmat qilib, bitta elakka obro'yim to'kmayman-ku. Bo'lmasa hozir go'sht qovurib beraman degan paytingiz, agar nafsim buzuq bo'lganda qovur dermidim. Mana shu elak meniki, men bilaman, men qo'llarimda izlari turibdi. Bu qozon ham bizadiki. Yo'q, ne sizniki bo'ladi? Bizaniki bu. Men tuhmat qilayotganim yo'q sizga. Mana shu qozon meniki. Kelin bo'lib kelganimda otam qiz ko'rdiga mana shu qozonni olib kelgan. Mana, bilaman. Mana, alyumin qozon meniki. Mana qopqog'i ham xuddi shunaqa edi. Qaynanangiz mehmon kelyapti, ovqat yetkazolmayapman deganiga qozonimizni berib turdik. 3 kundan ortiq uyingizda tursa, sizniki bu qovurar ekanda. Qaynatam bizniki deganlar-da. Qaynatangiz gapiraveradi, bu bizning qozonimiz. Qo'shni, qaynatamga nima deyman men hozir? Boshim ortmay qaynatangiz bilan nima ishim bor? Mana ketmonimizni qachon olib chiquvdinglar? Bu xo'jayinniki bu. Qanaqasiga xo'jayinnizniki bo'ladi? Bu meniki-ku. Mana singan joyi. Men tishimni chuqalayman deb ozgina sindirdim. Shu meniki shu qo'shni. Yo'q, nimaga har yili shuni ishlatanlar, shunda chopanlar. Men taniyman. Bolamni tanimasligim mumkin, lekin narsalarimni juda taniyman. Mana istarasi issiq, menga o'xshaydi. Bu ketmon meniki. Hozir indamasa, o'zlaring ham chiqib bozordan narsa olinglar. Nima ibi? Ibilamay, tushundingizmi? Nima ibi? Ibilamay. Biz buni oilaviy Samarqandga ziyoratga borganimizda Soy Samarqand avtosalonidan olganmiz. S09. Buni gibridi ham bor, elektromobili ham bor, benzinligi ham bor. Biz benzinligini oldik. 7 kishilik. Ishonmasangiz Samarqandning yo'llaridan so'rang. Zo'r ekanmi? Zo'r. Yamalani sezmaydi. Lo'tkadek suzadi. Hafta oldindan ogohlantirib signal chaladi. O'zi sizchi shantajchi xotin ekansiz. Mana shu paytgacha tilimda orasida asrab yurdim. O'zi eringiz ham meniki edi, O'zi menga uylanayotdi. Orada qaydandir jumroq qoziqqa o'xshab chiqib qoldingiz, shartta sizga uylanib ketdi.